Mana. Oling. Voy, tushib ketdi. Olarsiz a? Qaytimi kerak emas. Bularingiz qanchadan? Yaramas. Bu nima qilganing? Ko'zingga qaramaysanmi? Sizlar egalar ekansiz-ku. Nima? Nima pulni onani qo'liga bermadingiz? Onani qo'li chang bo'lsa nima qilibdi? Baribir halol mehnat qilyapti. Voy Zumrashayey, hali sen ataylab qildingmi? Betarbiya. Siz ham tarbiyali odamni ishini qilmadingiz. Basharang qursin seni. Menga qara. Meni o'g'limni atrofida ikkinchi o'rinlashma, tushundingmi? Yana bir marta o'g'limni atrofida ko'rsam, joningni sug'urib olaman.